Erta tongdan turdim. Nimagadir shu bugun Dildoraxonni ko'ngillari baliq tutishni qumsab qoptilar. Dildoraxonni og'zidan nima gap chiqsa, o'ziga o'zi hamma narsani muhayyo qiladi-de. Xullas, hech kimdan ruxsat so'ramasdan yo'lga otlandim. Umrida qo'liga baliq ushamagan qiz shundoq bir o'zi baliq tutishga borishiga o'lib qolman-de. Bolaligimizda multiklar bo'lardi-yu, baliq qo'lida ushlab, "Uchta tilagingni tila, hammasini bajo keltiraman" derdi-yu. Shu sharsharani oldida multiklar ko'z oldimdan o'tib. Shunaqa xursand bo'lib, qarmog'imga baliq ilindi deb bitta ko'tarsam, tapichka-yu, tapichkaga qarab turib, "Tapichkajon, tapichka, a shu yozda ilinsang bo'lmasmidi, sani mazza qilib kiyardim" desam, tapichka ham menga qarab turib, "Dildoraxon, vaqtliroq kelmasmiding unda" dedi-yu. Maqsad baliq tutish. Oldin bobo kalonlarimiz "Oldinga maqsad qo'ydingmi, o'shanga erishmaguncha qaytmagin" deyishgan. Men ham qaytmadim va nihoyat qarmog'imga baliq ilindi. Baliqni kattaligini qaranglar, shoshganimdan qo'limdan chiqib ketmasin deb to'riga solib qo'ydim. Baliqjon, deding, endi sani pishirib yeymiz. А у тебя клюет? А у меня клюет. А когда клюет? Agarda videoyim sizlarga yoqayotgan bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, asallarim. Baliqni to'rdan chiqarib qozonga tashladim. Yog'da jazillatib qovurib olib, keyin ishtahanglarni ochib mazza qilib yeyman. Boshi qip-qizil baliqlarni qovurgan mani qo'llarimmi? Qo'llarim dard ko'rmasin. Balig'i tutdim, qovurdim, yedim. Qornim to'ydi. Endi uyga qaytishga erivyapman-u.